Do'stlar, assalomu alaykum. Hozir plastmassa romlarga betlarni qatirayapmiz. Qanotlarni betlarni. Qanotlarni ilish uchun mana bunaqa takosdan foydalanamiz. Bu o'sha bizga shablon vazifasini bajarib beradi. Qanotni qaysi holatda qo'yilishi kerak. Buni shablon sifatida ishlatamiz bu narsani. Ikkita oldiga, ikkita yuqori qismiga qo'yilib qolatda kelini qanotni ochilish joyiga o'rnatamiz. Shu ko'rinishda. Oldisi profilga tiralgan holda, yoki ham tuyoq tomoni tiralgan holda turadi. Mana past ko'rasizlar, bir xil holatda turibdi tayli. Qo'yib olib, keyin petlarni mana bu tag qismini qo'yib olamiz, panelini. Belgilab chizib tayyorlab olamiz.
Ha, evet.